Жировой гепатоз, ya'ni jigarni yog' bosishi. Bu haqda ko'p eshitganmiz, lekin doim befarq va bu narsaga juda jiddiylik bilan qaramaganmiz. Жировой gepatozni kelib chiqishining eng asosiy sababchisi bu nosog'lom turmush tarzi hisoblanadi. Agar sizni vazningiz 10% dan yuqori massadan oshishni boshlasa, agar siz mukkasidan ketib spirtli ichimliklar yoki yog'li ichimliklar yokida undan tashqari har xil kanserogen moddalarni iste'mol qilishni boshlagan bo'lsangiz, bilingki, sizda 100%li жировой gepatoz hosil bo'lgan. Bu hosillar nimaga biz uchun xavfli? Jigar bu eng katta organ bo'libgina qolmasdan, eng ko'p vazifani bajaradigan organlardan biri hisoblanadi. Sizda birinchi belgilari tez charchoq, uyquni yaxshi emasligi, ertalab holsizlik bilan uyg'onish, undan tashqari kundan kunga sababsiz вес ni yig'ilishi ham aynan jigarni aziyat chekkanini birinchi belgisi hisoblanadi. Biz buni qanday yengishimiz kerak? Birinchi, sog'lom turmush tarziga qaytishimiz, ya'ni ovqat mahsulotlarini nafaqat qancha miqdordaligi, balkim sifatiga ham ahamiyat berishimiz zarur bo'ladi. Ikkilamchi ishlangan har xil chipsilar, sousi yoki gazli ichimliklarni hammasini olib tashlash, bir marta hech bo'lmasa bir kunda detoks, ya'ni uyda tayyorlangan yoki siz uchun tavsiya qilingan detokslardan foydalanish sizni jigaringizni sog'lomlashtirishga yordam beradi. Man aynan detoksdagi расторопша ni yaxshi ko'raman. U jigarimiz kechasi bilan 250-300 milligramm miqdorda o't safrosini ishlab chiqarib beradi. Ertalab albatta nonushta qilish tavsiya qilinishi sababi o't safrodagi safro ishlatilib bo'lishi kerak. Aynan расторопша detoksdagi o't safroni tezroq ishlatilishiga va uni dimiqib qolmasligiga yordam beradi. Bu esa ovqat hazm qilish jarayonini yaxshilaydi va jigarga ko'maklashadi. Aynan bu videoni noto'g'ri ovqatlanadigan tanishlaringizga yuborib qo'ying.